Aziz dostlar, bugün 2024 yıl 2 oktyabr sanası bilan Bahodir Burat jamoasi avtomobillarni topshirishni boshladi. Bugun topshiriladigan avtomobillar 10 ta mashinamiz bor. 10tasi ham bir-biridan zo'r, bir-biridan ajoyib inovatsiyalar bor bularda ichida. Hozir hammasini birma-bir ko'rsatib o'taman azizlar. Avtomobilimizning egalari hammalari notariusda nomlariga rasmiylashtirib bergan holatda. Keyin egalarini chaqirib shu yerdan berib yuboramiz azizlar. Demak, birinchi avtomobilimiz Hyundai Santa Fe avtomobili. O'sha barchaga birday yoqadigan, juda ham komfortni, ajoyib Janubiy Koreyada ishlab chiqarilgan mashinani zo'rlari u hamma biladi, bu mashina haqida anchagina ma'lumotga ega. Ikkinchi avtomobilimiz o'sha Chexiyada ishlab chiqarilgan Skoda Kodiaq mashinasi bo'ladi. Bu mashinamiz ham mana polni tonirovkalar qilingan, navoratlar qilingan, ichlari ham juda ham komfortni, hali hech qancha yurmagan holati yangi desak ham bo'ladi azizlar. Va uchinchisi o'sha legendar avtomobillarimizdan bo'lgan Kia K5 avtomobili bo'ladi azizlar. Bu mashinamizda juda muxlisi ko'p. O'sha uchun ham juda ko'p qo'yamiz bizlar K5 avtomobilini. Mashina mana salonini qarang mana. Juda ham holati a'lo darajada turibdi. Va legendar avtomobillarimizdan yana Malibu 2 avtomobili bo'ladi. Mashina zo'r mana. Bu ham polni tonirovkalar qilingan. Mashina holati a'lo darajada. Hattoki mana bunaqa boyagi pul, kimdir telefoni tushib ketmasligi uchun mana bunaqa narsalar ham qo'yilgan. Juda mashinaga mehr berilgan azizlar. Mashinamizning holati ham a'lo darajada. Hali hech qancha yurmagan, mana bantiklar bilan chiroyli qilib turib, bezab tayyor qilib qo'yibmiz. 3-chi avtomobil, keyingi avtomobilimiz navbatdagisi Honda Crider mashinasi bo'ladi. Bu o'sha yaponski mashin, Yaponiyada ishlab chiqarilgan. Buni ham holati a'lo darajada, yangi holati. Hali hech qancha yurgani ham yo'q. Mana. Sassenalari juda ham ajoyib, hammaga birdek yoqadigan Honda Crider'da o'zlarini muxlislari bor azizlar. Juda ham ajoyib avtomobil. Bu mashinni endi ismini aytmasam ham o'zi buni hamma obunachilarimiz yaxshi bilishadi. Oppoq rangdagi bu Hyundai Accent avtomobili bo'ladi azizlar. Shu mashinaga bir o'zgacha mehr borda bu qandaydir. Juda boshqacha mehrdada hamma. O'zimga ham juda ham yoqadi. Shunaqa ekonomichni juda ham kam rasxod qiladigan asujetlar qo'yilgan mashinani qarang. Shunday o'tirib, shunday minib ketsa bo'ldi. Mana qo'shimcha mana pultlari ham bor, mejikir pultlari ham bor. Hali hech qancha yurmagan a'lo darajadagi mashinamiz. Boshda yangi turibdi bu ham. Va navbatdagisi Onix avtomobili bo'ladi. Bu mashinamiz ham hali hech qancha yurmagan holati yangi. Mana chiroyli oppoq rangdagi. Mashinalarga agar ahamiyat berayotgan bo'lsalaringiz, mana eng zo'r ranglar tanlangan. Biz ham azizlar harakat qilamiz, ko'plar aytishadi, aka menga oqidan, menga qorasidan. Biz harakat qilamiz olishga. O'sha uchun eng zo'r mana ranglar tanlangan. Mana oppoq Santa Fe, Kodiaq, Kia K5, Malibu 2, Honda Crider, Hyundai Accent, Onix ham mana oq. Undan keyingi navbatdagisi Cobalt ham mana oqidan olib kelganmiz azizlar. Oppoq rangdagi Cobalt mashinamiz. Juda ham a'lo darajada mana paket, salafan hamma narsa shunda turibdi mana. Shu salondan chiqarilgan qo'porma qayish qilib turib olib kelingan azizlar. Va navbatdagisi mokra asfalt rangdagi, bu ham yangicha dizayn, yangicha rang. Cobalt mashinasi to'g'ridan to'g'ri salondan sio spravka bilan chiqilib, mana egani nomlariga hozir o'tkazib berib olib ketishadi mana avtomat korobka. Bu ham hali hech qancha yurmagan mana shunaqa ajoyib mashinamiz bo'ladi azizlar. Men orqa tomondan ham bir ko'rsatib o'taman avtomobillarimizni. Mana Cobaltlar, mana Onix, Accent, Crider. Mana hammasini chiroyli qilib turib, mana mashinalarimizni saqlab qo'yibmiz. Va navbatdagi avtomobilimiz 10-chisi bo'ladi bu. Kia Morning avtomobili. Kia Morning'ning o'zining muxlislari bor juda ham. Bu o'zimga ham juda ham yoqadi. Juda ham ekonomichni, ajoyib. O'sha Koreyada ishlab chiqarilgan ajoyib mashinalarimizdan bo'ladi.
Bu şimdi kichkina bo'lgan bilan juda ham chopadigan mashina bu azizlar. Buni ichidagi komfortni qaranglar. Bu ancha muncha GM'ning mashinasidagi aniq yo'g'u bunaqa komfort. Bunaqa qulayliklar mana. Avtomat korobka, monitorlar bor. Bemalol YouTube'dan ham narsa ko'rsangiz bo'ladi. Bor yo'g'i mana hozir bitta ko'rsatib o'taydi mana hali. Mana 4000 km mana 4200 km yurgan. Bu 4200 km bu mashinalarga azizlar hech narsa emas. Bu yangi desak ham bo'ladi mana. Pultlari bilan bemalol pult yonizda bo'lsa, knopkani bosib bemalol ichiga o'tirib, zavod qilib bosib ketaversangiz bo'ladi. Mana qisqacha mashinalarimiz bilan tanishtirib o'tdim. Bir-biridan zo'r, bir-biridan ajoyib bo'lgan inomarkalar. Aksariyat mashinalarimiz hammasi inomarkalar bo'ladi azizlar. Mashinalar mana. Bir-biridan ajoyib, bir-biridan zo'r. Hammasini chertib-chertib olingan akalar bular. Unday bunday mashin bizda o'yinga qo'yilmaydi. Hammasi bir-biri o'xshamaydigan holati ajoyib tarzda idealni sostenadagi eng zo'r mashinalar tanlab olib kelingan. E'tibor bersalaringiz, hamma mashinalarimizning ko'p qismi Toshkentdan. Sababi Toshkentda juda ham yaxshi holatdagi mashinalar ko'p, o'sha uchun Toshkentdan olib kelamiz. Hozir undan tashqari ham pul yutuqlari bor. 8 ta pul yutuqi bor. Hamda 10 ta avtomobilimiz bor. Egalari hammalari kelishgan, chiroyli qilib turib, ajoyib kayfiyatda mashinalarimizni topshiramiz. Azizlar bittadan like ni bosing, aytib bo'lmaydi bu. Keyingi hafta xuddi mana shunday bir inomarkani bitta zo'ri xonadoningizga borib qolishi mumkin. Hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.